Bankimiz mijozlari 18 aprel sanasida murojaatlarni eshitish kuni bo'lganligi sababli sizlarni shu yerda jamlaganmiz. Nima savollaringiz bo'lsa, bitta bitta turib, kredit yuzasidan, bir boshqa sabablar bo'yicha murojaatlar bo'lsa, bitta bitta berishlaringiz mumkin. Bitta turib, bemalol beringlar savollar bo'lsa. Siz nima, bizni tanishtirib, qaysi mahalladan? Man ismim Zebo Yusupova Zebo, Yosh tumani Dasht mahallasida. Mijozlar kim? Yusupova Zebo. Jumabozor. Jumabozor mahallasida. Suhbat Zebo, ha? Nima narsa kiritamoqchisiz? Chorvoqlar. Chorvoqlar, ha? Sharoitlar qanday, uyda bormi molxona? Ha, hamma sharoit bor. Uyga kim shug'ullanadi olmoqchisizlar? O'zimiz, Xudo. Qancha so'm olmoqchisiz? 17 million. Tegishli hujjatlarni topshirganmisiz? Ha, topshirdim. Bo'ldi, hujjatlarimizni olib, Andrador degan kredit tahlil markazimiz bor, shunga tashlab, ijobiy xulosa qilishga, berishga harakat qilamiz. Yana kim bor? Arabboy Nazokat. Arabboy. Ha, Nazokat. Qarshi tumani Jumabozor mahallasidan. Arabboy Nazokat, nima yo'nalishga kiritamoqchisiz? Chorvachilik. Chorvachilik, summa qancha? 50 million. Banklarimizga uchrashdingizmi? Tegishli hujjatlar tahlil berildimi? Bo'ldi. Chorvachilik yo'nalishimi sizga? Chorva boqilgan, uyga shug'ullanganlar bor, ha? Molxona bor. Bor. Buni dokumentlar berilgan bo'lsa, tashlab ko'ramizda, iloji boricha ijobiy hal qilishga harakat qilamiz. O'zlari telefon qilishadi. Jarayonga to'xtasa yo muammo bo'lsa. Kim bor? Ubaydullaeva Nozigul, tumani Alisher mahallasidan. Alisher Navoiy mahalla? Ha. Ism familiyasi kimda? Ubaydullaeva Nozigul. Chorva mollari kredit olmoqchiman. Sizga ham chorvami? Ha. Hamma chorva bo'lyapti degan, bizga boshqa yo'nalishlar ham bor. Ayollar uchun tikuvchilik, xonadondan daromad olishga parrandachilik, asalarichilik. Agar shunaqa yo'nalishga ham o'zlari Qo'lga eshigi bor. Qiziqish yo takliflar chiqsa, bemalol shu yo'nalishlarga olsanglar bo'ladi. Faqat chorvachilik emas, boshqa yo'nalishlarimiz ham bor. Sizniki ham chorva, summasi qanchada? 30 million. Tegishli hujjatlarni topshirdingizmi? Ha, topshirdim. O'zi bitta eshigi bor. Mahalla banklar agentlari bilan aloqada bo'lib turibsiz, ha? Bo'ldi, sizniki ham dokumentlarni olishgan bo'lsa, iloji boricha ijobiy hal qilishga harakat qilamiz.